Assalomu alaykum, mana biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida Qumqishloq qishlog'ida metanda oshirayotib turibmiz. Bir kun oldin soat 8-dekabr kuni soat 17:00 oshirib qo'yganmiz. Mana 9-dekabr soat 8 bo'lib qoldi. 15 soatda ham mana hali 10 tacha mashina bor. Sababi zapravka xodimlari oldidan mana bez oshirib qo'yib yuborishyapti. Mas'ullardan iltimos qilamiz, chora ko'rishlaringni. Mana Spark'ni ham qo'yib yuborgan. Faqat oldidan bez ochirib 20 ming, 30 ming, 40 mingdan qo'yishyapti. Shunga chora ko'rishlaringni xohlaymiz. Mana bir kun, ikki kunlab ochilibdi turgan yurtdoshlarimiz sovqotib, mana ko'rpa to'shak qilib, mashinada yotgan odamlar mana turibdi bu yoqda, mana pulga pora olib, poraning evaziga mashinalarni qo'yib yuborishyapti. Shularda bir tartibga solib yoki bir chora ko'rishlaringni so'rab qolamiz. Mana qorani evaziga qo'yishyapti. Har qayerda faqat qiynalyapti. O'shani raqiblar iltimos qilsa, iltimos qilamiz. Qizil Qaqir qishlog'ida O'zbekiston tumanida Qizil Qaqir qishlog'ida chora ko'rishlar, mana bo'ldi, tez ochilib qo'yyapti.